Assalomu alaykum hammaga aziz bizni kuzatuvchilarimiz, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Hammalaringizni hayit ayyomlaringiz bilan tabriklaymiz. Mana yana bir kun bugun hayit ayyom bilan mana qizim bilan aynalib yana momoq tergimiz keldi. Ozgincha mani qizim momoq teryapti yana. Xadija Nur, ke qizim. Mana bu tarafda bir ekan. Ko'rdingmi? Ol. Ozgincha video qilay dedim. Qushlar sayrab, ajoyib, ob-havo nihoyatda chiroyli, go'zal bo'lyapti. Hayitga mos, nihoyatda chiroyli. Eshitgan bo'lsalar yana qushlar sayrayapti. Mana manzarani go'zalligini, chiroyligini juda ham yaxshi ko'raman. Daraxtlar, shaftollar gullaganini, shuning uchun ko'proq shaftollar gullaganini chiqaryapman. Hayron bo'lmanglar, nima uchun bu hadab shaftollar olaveradi deb. Nihoyatda chiroyli bo'lgani uchun, gullarni yaxshi ko'rganim uchun olaverib, shunaqa ko'p olyapman videoga. Hozir endi biz nima qilamiz bugun? Bugun hayit ayyom bo'lgani uchun singlim kelgandi. Hozir biz dimlama qilamiz, sho'rva qilamiz inshaalloh. Bolam uxlab qoldi, Muhammad o'g'lim. Uyqusi kelib qolgan ekan, uxlab qoldi. Qizim bilan hozir ozroq aynalib video qilay dedim, keyin ovqat harakatini qilamiz inshaalloh. Mana bu yoqda ham momoq tering qizim. Siz ham tabrik qilasizmi hammani? Assalomu alaykum hammaga. Hozir gul chelyapti. Yashang qizim. Bayram bilan tabriklab qo'ying axir, hayit bilan. Bayram bilan sizlarni tabriklayman. Yashang qizimizmi? Yana nima deysiz odamlarga, qizlarga? Yaxshimisizlar, tujigimlasizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yashang. Yashang opa qizim mani. Xullas shunday, bizni kuzatishda davom eting. Videolarimiz ma'qul bo'lsa albatta like va podpiska bo'lishni unutmang. Ya'ni obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, har safar video tashlasam sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi inshaalloh.